Akalar, Shahidam bozorimizda qo'chqor yo'qolibdi akalar, xudo xohlasa. Topganga mukofoti bor ekan. 8 dan kami bor. Bor ekan. Bozor qilishdimi? Nechi pul qilishdi? 9 dan kami bor. Bozor qildimi, qilmadimi aka? Nechi pul qilishdi? 30 yildan beri mashina shuni qilamiz-da. 30 yilda. Qaysi qo'y qancha go'sht berishini ham bilasiz, ha? Bilaman, hamma. Bor baraka, hoji aka, Alloh. Barakasini bersin. Ha, sotildi ha bu. Nechi pulga? 7300 degan. Sherigini 12,5 ga berib yubordim. Ha, sherigini 12,5 ga sotdingiz nasliga. Xudo xohlasa, Xudo barakasini bersin, hoji buva. Bor. 7,5 kami bor. Bo'g'oz qo'ylar. Bo'g'ozmi hammasi? 80%, bo'g'oz, 20%ga qo'shib olishaveradi. 7 dan kami bor. Bozor qancha qildi qolganlarni? Bozor har xil qilyapti. 64, 62 ana shunaqa. Ha, mana orada yuribdi katta ham. Bittasi mana bo'g'oz. Bitta mana uchtasi qo'chqor, to'rttasi qo'chqor bilan yurgan. Arasham bilan afg'on gibrid bo'lib chiqqan. Arasham bilan Afg'ondan chiqqan, ha? Yoshi qanaqa buni? 5,5 oylik. 5,5 oylik. Mana, hurmatli obunachilar, Bohman qo'chqorlar, xudo xohlasa, yoshiga to'layotgan yemga tayyorlardan. Aka, nechi pul deyapsizlar? Buni 5,5 kam bor deyapmiz. 5,5 kammi? Bozor qilishdimi? Endi keldik-ku, endi. Endi keldingmi? Lekin yaxshi ekan, ha, yemga tayyor ekan, ha, bular, ha? Ha, olib borib boqadigan. Yoshi qanaqa? Yoshi 10 oylik ustida. 10 oylik ustida. Ha. Xudo xohlasa, lekin akalar, bo'ylari ham 75 atrofida keladi, toza hisorlar ekan akalar. O'zimizda hisor sotli qo'chqorlar akalar. Hali bozor qilishmadi. Yo'q. Nechi pulga beraveramiz? Hammasi bir joyga bo'lsa ketaveradi. 4 million 800 ming. 4 million 800 dan. Nomerni aytib yuboring. 97 623 97. 34 34. 97 600 23 23 34 34. 34 34 akalar, aloqa chiqib ko'rasizlar, xudo xohlasa, mana hammasi sog'lom variantda. Go'shtini qaytarib turibdi ekan akalar. Akalar, Bohman qo'chqorlar, xudo xohlasa. Aka, nechi pul deyapsiz? Bozor qilishdimi? Qancha qilishdi? Qancha? 5 million 800. 5 million 800 ga savdo qilishibdi, lekin xudo xohlasa jonivor zo'r boqilgan ekanda aka. Oldi keti baravar akalar, mana shu qo'chqorlarni ham dumbog'ichlari tikka ekan aka, xudo xohlasa. Yana bormi aka uyda? Oxirgisimi? Bozoringiz bersin. Lekin mayda akalar, uzunligi metrga teng bo'lgan qo'chqorlar ekan. Hoji buva, nechi pul deyapsiz qo'chqorlarni? Har xilda bular. Bunisi kichikroq, bunisi katta. Ha, nechi pul deyapsiz? 7 million. 7 dan kami bor. Ha, bozor qilishdimi? Endi kelibsiz, a? Bozoringiz bersin, hoji buva. Sizniki nechi pul? 11 berishyapti. Qaysi biriga? O ikkalasiga 5,5 dan savdo qilishyapti ekan lekin. Nechi pul dedingiz o'zi soha buni? 8 kam. 14 deyishdi lekin. Bunisichi? Bizdan emas. Ha, bu sizdan emas ekan lekin. Ha, sizdanmi? Bu semizroq ekanda, o'shanga endi hayron bo'lib. Bozoringiz bersin. Aka, nechi pul deyapsizlar? 14 deyapti jufiga. 14 deyapsiz. Jonivorlar. To'g'ri semiribdi-da akalar mana. Badallari ham semiz ekan, xudo xohlasa. Bozor qilishdimi aka? Yo'q, savdo bo'lmadi. Endi keldingizmi? Hali lekin bozor erta-yu, lekin dehqonlar erta kunda dehqonlardan olib sotlarga o'tib ketmasdan video qilyapsiz aka. Sen oldim tog'ani. Ha. Aka, nechi pul deyapsizlar? Assalomu alaykum. Charchamadingiz, yaxshimi aka? Nechi pul deyapsizlar? 8 dan deyapmiz. 8 dan kami bor. Bor ekan. Bozor qilishdimi? Nechi pul qilishdi? Bu 6 qilishdi. Sariqda 6 qilishdi. Nariga qo'ranchi. Yo'q, qilmadi endi. Endi sizniki nechi aka? Bu ham shunaqa. Bu ham bozor qilishmadi? Buni qilishdi. Lekin gazini uzunligi ham metr ekanda bu qo'chqorda. Xudo xohlasa. Yoshi qanaqa? Tishi chiqyapti. Endi chiqyapti ekan. 8 kam. 6 yoshli. Xudo xohlasa. Yaxshi ekan. Semiz qo'chqorlar ekan. Yeyishlari закон. Nechi pul deyapsiz, hoji buva? 17 kami bor. Bozor qilishdimi? Nechi pul qilishdi? 12,5. 12,5 savdo qilishibdi. Xudo xohlasa qo'chqorimizni badani ham semiz ekan akalar. Xudo xohlasa Uyda turgan qo'ylar. Shukron to'y, ehson marosimlarga yaxshi ketar ekan akalar. Xudo xohlasa badani semiz ekan. Xohlasa. Tagi Serapa? Yana bormi uyda? Oxirgisimi? Xudo xohlasa akalar, yaxshi semirgan ekan. Xudo xohlasa. Bozoringiz bersin. Aka, nechi pul deyapsizlar? Egasi yo'qmi? Dadani semiz ekanda qo'chqorlar, xudo xohlasa. Mana qo'chqoringiz bo'ladigan bo'lsa, akalar, narxini chiroyli yoritib berishga harakat qilyapmiz. Sizlarga nechi pul, aka? 9 dan kami bor. Bozor qildimi, qilmadimi, aka? Nechi pul qilishdi? Qancha? Ikkalasi 7 dan so'rashdi. Lekin naslga yaxshi aytilganda qo'chqorlar. Oxizlardan xohlasa motor savdo qilishibdi. Qo'chqorlarni ham yaxshi ekan. Nomerlar aytib yuboring, aka. 94 261 261 261 06 06. 06 06. Manzil qayerda? Sahlobat. Sahlobat degan. Sabxo'zda ekan, a? O'zimiz sabxo'zda ekan, akalar. Xudo xohlasa zo'r boqilgan ekan, akalar. Bozoringiz bersin, aka. Bo'ldi, hozir o'taman, tog'a. Mana, akalar. Aka, nechi pul deyapsiz qo'chqorlarni? Ha? Kami bor, aka. 16 kami bor. Bozor qilishdimi? Yo'q, hali qilishmayapti. Endi qilishibdi, lekin akalar endi kelishibdi. Xudo xohlasa qo'chqorimiz sifati zo'r ekan, akalar. Aka, siznikichi, aka? 9 million kam bor. 9 dan kami bor. Uchalasiga 27 so'rayapsiz. Bozor qilishdimi? Yo'q, endi keldi. Endi kelishibdi, akalar. Xudo xohlasa haqiqiy dehqon ekan akamiz. Xudo xohlasa zo'r boqibdi qo'chqorni. Barakasini bersin, aka. Akalar, semiz qo'chqor, akalar, xudo xohlasa. Nechi pul deyapsizlar, aka? Uchtasiga 7 dan kami bor. Uchalasiga 7 dan kami Ha, bor. 7 milliondan kami bor. Aha. Hammasi ehson bor. Ehson marosim yaxshi aytar ekanda jonivorlar. Bozor qilishdimi? Bozor endi hozir endi boshlandi. Endi boshlandi. Xudo xohlasa. Bunisi-chi? Bunisiga 6 million kami bor. Buni 6 kami bor. Akamizni mehnatiga talab Yetganlarga 6 million 200 ming kami bor. 62 kami bor, ha? Ha, Yoshi qanaqa buni? ikki tish. Bitishga chiqibdi. Lekin mana shunaqa qilib qaychi qiyish uchun kamida 5 yil yurish kerak-da. Ha, Bu o'zi bilan bo'lmaydi-da. bir yil bilan o'lgan bo'lmaydi. 30 yillik staj bor. 30 yillik staj bor ekan. O'shanga aytyapman-da. Kamida 5 yil bo'lishi kerak-da undan yurish uchun. Maydalab, ammo qo'y purishlarga ham oson deyishaveradi, akalar, mana. Me'yoriga yetkazish uchun, akalar, ancha mehnat, ancha mashaqqat, anchalik yetadi-da. 30 yildan beri mashina shuni qilamiz-da. 30 yilda. Qaysi qo'y qancha go'sht berishini ham bilasiz, ha? Bilaman, hammani bilaman. Tajribadan kelib chiqib nechi foiz beradi o'rtacha mana qo'chqorlar? Bular 55% beradi. 55. Kattalari-chi? Buni 60 beradi. Mana shu 60. Bular 55 beradi bular. 55 beradi. Endi mana shu hunardan boshqa ishni bilmaymiz-da biz, to'g'rimi? Bankada ishlash bilmasak, blanka to'ldirish bilmasak, shunda Chorvada baraka bordak. Ey, Mikrofonni beraver. Shunaqa, Nomerlar aytib yuboring. 93lik. 93 lik. 492 492 29 33. 29 33. Akalar, xudo xohlasa aloqa chiqarsa, bundan kattalari ham bor, ha? Kattalari ham bor akamda. 15 million, 10 million. O, ag'da. Unga ham alohida o'tamiz. Ha? Xudo xohlasa, akalar, to'y marosimiga yaxshi qo'chqorlar bor ekan, akalar. Akalar, metrajli qo'chqorlar, xudo xohlasa. Aka, nechi pul deyapsizlar qo'chqorda? Nechi pul deyapsizlar? 12 milliondan. Bozor qilishdimi? Hozir kelish. Bu to'talasi, ha? Mana, akalar, 12 million narx aytishyapti ekan mana shu qo'chqorlarga. Badani ham so'ragan. Pashti 1 metrga yaqin qo'chqorlar ekan, akalar, xudo xohlasa. Qirg'izistonda qo'chqor, xudo xohlasa, mana. Lekin badallari ham zo'r ekan, akalar, xudo xohlasa. Aka, sizdanmi ular? Sizdanmi? Nechi pul deyapsiz? O'sha boring. Ha, ovozingiz chiqmay qoladi-da. Ha, bu ikkalasi 6,5 kam bor, buni o'zi 7,5 kam bor. Bularchi? Bular. Bizdan emas, egasi. Ha, bulardan emas, sizdan emas, ha? Lekin yaxshi ekan. Nari tomoni ham sizdan emas, ha? Tomonga o'tgani ozgina qiyinroq ekan, joy torligi sababli, akalar. Mana, akalar, to'y marosimiga katta qo'chqorlar, xudo xohlasa. Hozir nechi pul deyapsizlar? Solaka azina berar ekansiz. Xohlasa. Qo'ychiga 9 da ag'da sotilyapti u qo'y. Necha pul deyapsizlar? 10,5 dan deyapti hozir. Uchtasini bitta 10. Mo'l 5 ta olyapmiz. 10,5 dan ham olar a? Ha, 10,5. Badani ham zo'r ekanda aka. Ha, birinchida savdo bo'lyapti. Necha pul savdo bo'lyapti mana shular? 8,5 qilyapti. 8,5 qilishyapti. Necha pul o'tlang? O'zimiz 9,5 narx aytdik. 9,5 deyilyapti lekin. 9 ga beramiz deyaptilar, u 8,5 dan qo'shib. Bularchi? 14, 13. 14, 13. Mana akalar. Sog'lig'i ham zo'r ekan. Badani ham xohlasa. Baliq o'q semirgan ekan. Yomon qo'ydi semizligini. Qo'chqorimiz ham pashta metrga yaqin qo'chqor ekan, xudo xohlasa. Aka, sizdan bunisi? Oltin oyoq 100 ming bo'lsa so'raydilar. Agar uyingiz bor, men qo'yib. Bor baraka hoji aka, Alloh. Barakasini bersin. Yo, biz ertaga bu ham boradi ziyoni. Yo, menga foyda qildi. Qimmat desam, harom qilaman. Endi u dehqonga 8600 ga baraka bo'ldi mana shu. Savdogarga ketdi. Savdogar, o'zimiz savdogarlar ketdi ekan, xudo xohlasa. Nomerlar akalar 95 076 03 05. Xudo xohlasa to'y marosimiga har doim katta qo'chqor zo'rlari chiqadi akalar. E'tibor bergan bo'lsalaring akalar, har bozorda shu odamni video qilaman. Har doim qo'y yangilanadi akalar. Yangitda yangi qo'ylar keladi akalar. Sababi yaxshi qo'chqor boqiladi, yaxshi qo'chqor olib sotiladi akalar, xudo xohlasa. Bayda mana bu ikkitasi eskiroq xolos. Eskiroq. Bu ham eskirib turib, ilk bozor ko'radi xolos. Ha, ikkita bozor ko'rinadi. Qolgani Yerda urib ketdilar. Xudo xohlasa akalar orqaga chiqaverasizlar. Akalar, sog'liqda ham toza kashtanlari ekan, mana qarang. O'zi to'laydigan variantdan akalar. Bozorga zo'rlardan chiqibdi akalar, xudo xohlasa. Necha pul deyapsizlar aka? Ha, sotildi ha bu. Necha pulga? 7300? Bular 7,5 dan kam bor ekan, xudo xohlasa mana akalar. Kashtan deysizmi, sarig'idan deysizmi akalar, oqidan deysizmi, hamma variantidan bor ekan akalar, xudo xohlasa. O'zi to'laydigan variant akalar mana. Bularga tiq shart emas ekanda. O'zi to'lar ekan aka. Bozor qilishdimi aka? Bozor akam 6 million qilyapti. Qaysi biriga? Hammasiga. Hammasi общий 6 milliondan. Yana bormi uyda? Ha, bor. Nomerlar aytib yuboring aka. 95lik. 95lar. 497. 497. 55 44. 05 44. 55 44. Ha, 55 44. Manzil qayerda? Kosonsoy, Namangan. Kosonsoy. Akalar aloqa chiqarasizlar, xudo xohlasa. Hammasidan bor akalar, ona bola, to'xli. To'xlidan bor ekan akalar. To'xli sog'liq hammasidan bor ekan. Akalar aloqa chiqarasizlar, xudo xohlasa. Akalar, xudo xohlasa, dehqonsiz a? Dehqon akamizdan xudo xohlasa boqma qo'chqor ekan, xudo xohlasa bular ham. Sarimi arashanmi aka bu? Sari. Sari ekan a? Quloqlari ham o'zi aytib turibdi. Narigisi arashan ekan lekin. Arashamda nima bilan qo'shib olingani avval bilan. Ha, afg'on bilan arashandan chiqqan xudo xohlasa. Necha pul deyapsiz aka buni? 6 million. 6 million kami bor. Endi mana 0.5 x solyapman. Bozor qilishdimi? Bozor qilishdi. Necha pul qilishdi aka? 5 million 100 ming. 51 ga savdo qilishdi. Mana akalar, o'zini holatida 5 million 100 savdo qilishdi. Yana bormi uyda? Uyda bor, ha? Nomerlar aytib yuboring. 88 88 da. Aha. 355 355 82 85. 82 85. Aloqa chiqarsa manzil qayerda? Ha, Saroyda o'zimizdagilar ekan. Xudo xohlasa akalar aloqa chiqarasizlar. Mana akalar, xudo xohlasa Arashan qo'chqorimiz. Qirg'izistonniki ekan bu ham akalar. O'zi belkamin ekan. Hojibon necha pul deyapsiz buni? 12 million deyapmiz, 9 million so'mga berilyapti. Ha, 9 savdo qilishyapti. 9 million so'm ikkita uchta odam savdo qilishdi. Savdo qildi, lekin 12 kam bor deyishyapti. O'sha haqiqiy simjun, o'sha sariq oyoq quloq kelishgan, qulog'i ham uzun, oq yuzli, oq dumbalidan zo'rdan nasllikka so'raganlarga akalar tavsiya qilaveramiz, xudo xohlasa. Biz qo'shib oldik o'zimizni qo'ylarga. Ha, nasl oldingiz. Bolasi tushdimi? Yo, tushgan yo'q. Endi lekin sifatiga gap yo'q akalar, xudo xohlasa. Yana bormi uyda? Sotiladigan? Sherigini 12,5 ga berib yubordik. Ha, sherigini 12,5 ga sotdingiz nasliga. Xudo xohlasa, Xudo barakasini bersin, Hojibon. Savdongizni bersin. Ishlaringiz zo'r bo'lsin. Rahmat. Akalar, xudo xohlasa boqma qo'chqor ekan a, ikkalasi ham a? Necha pul deyapsiz? 30 kami bor, to'rttasi. To'rtalasiga 30 kami bor. Shunda qanchadan bo'ladi? 7,5, 7,5 dan bo'ladi. Bozor qilishdimi? Qilishyapti aka. Necha pul qilishyapti? 6 dan 6 dan so'rashyapti. so'rashyapti. Buni ikkalasi kattaroq ekan, a? Bu ikkalasi kichkinaroq ekan, boqmaroq ekan. Lekin sifati zo'r ekan ana shu ikkalasini. Eng qizig'i bunisi ham o'ta yo'g'on narsa ekan akalar, xudo xohlasa. Bozor qilishdi dedingizmi? Qilishdi. Nechi pul qilishdi? Mana 6dan qilishdi, narigini 5dan qilishdi. Narigi ikkitani 5 dan, buni 6 dan. Shunda 24 ga savdo qilishibdi, o'psha. Xohlasa yana bormi uyda? Uyda yana bormi? Bor. Nomerlar aytib yuboring. 94 94 140 140 12 00. 12 00. Manzil qayerda? Qo'qon qishloq. Namangan shahar Qo'qon qishloq. Ha, Namangan shahar Qo'qon qishloqda ekan akalar. Aloqachi qo'rasizlar, xudo xohlasa. Akalar, xudo xohlasa dehqon akamizdan qo'chqorlarni ham boqmalari akalar, xudo xohlasa. Nechi pul qilyapsizlar? Nechi pul deyapsiz, Bobur aka? Buni 7dan deyapmiz. 7 dan kami bor. Kami bor. Soni nechta? Soni 9ta. 9 dona 7 dan kami bor deyishyapti. Bozor qilishdimi? Ha, bozor obsh qilishdi. Nechi puldan olibshu? Optimga. 55 56 dan berishyapti. 55 56. Donalabgachi qancha so'rashyapti? Donalabga 6 dan so'rashyapti. 6 dan so'rashyapti ash qo'chqoriga. Lekin boqmay ekan hali, bularda ham ancha rizqi bor ekan. Puli yengilrog'i qaysi aka? Xudo xohlasa. Yengillatib beraveramiz. Tillaringchi aka. Nomerni aytib yuboring. 93lik. 93lar. 626 626 13 Aha. 95. 13 95. Manzil so'raydi. Aha, manzil so'ray. Akalar, xudo xohlasa boqma qo'chqorni yaxshisidan dehqondan so'ragan obunachilarimizga bemalol tavsiya qilaveramiz akalar. Akalar, xudo xohlasa o'zimizda Hisori sog'liqda ham elita variantlari akalar, xudo xohlasa. Katta sog'liqdan so'raganlarga tavsiya qilamiz. Nechi pul deyapsiz aka bo'ladi? Optimiga 8dan. 8 dan kami bor. Bozor qilishdimi? Savdo bo'lib turibdi. Nechi pul qilishyapti? Endi 7dan ham so'rab ketdi, 7,5 ham so'radi. Holatiga qarab. Bo'g'ozi ham bor-a uning ichida? Bo'g'ozi ham bor. Endi buni 3-4 tasi, endi buni 8dan deganimizdan nimasi, endi buni 3-4 tasi narxi balandroq. Ular 9dan narx aytamiz, 7,5 narx aytamiz. Holatiga qarab. Quyug'i, suyug'i o'sha 8dan berishaversa. 8 dan berishaveradi. Xayri bor, o'tib beramiz, optimiga olishsa. Buni bo'g'ozmi? Yo'q, bunisi bo'g'oz emas. Bo'g'ozni hozir aylanib kelsa ko'rsatib beramiz. Ha, mana orada yuribdi katta ham. Bittasi mana bo'g'oz. Bitta mana uchtasi qo'chqor, to'rttasi qo'chqor bilan yurgan. To'rttasi qo'chqor bilan yurgan. Ha. Qolgani yurmagan, mana kichkina haligi ekan, qo'zi ekan, Bu ular. qo'zi bu hali, ha. Endi tish tashlab Unisi chiqaryapti. qancha unisi? Mana shu qo'zi. Bu 7,5. Bu 7,5 ekan. Ha, mana buni eshak mana bu. Bu eshak Bunga ekan. 9 deyapmiz. Mana buniga 9 deyapmiz. Uchta shu puli qimmatrog'i bor. Ular shu 9 dan narx aytilyapti. 9 dan narx aytilyapti. Bular qo'chqorlar qancha? Ha, mana bu qo'zi hali. Endi tish tashlaydi. Arashan ekan, ha? Yo, endi bu sariq degan arashan degani emas. Sifati yaxshi ekan-da. Ha, endi quloq-boshlari oq yuzli chiroyli qo'chqor. Bu Qashqadaryoning. Qashqadaryoning o'zimizda Hisori qo'chqor ekan, mana yo'g'onligi ham zo'r ekan, naslga zo'r aytar ekan, mana o'zlaring ko'rib turibsizlar akalar. Bu Hisori bilan Ikkovini Arashanmi 9dan. deymiz aka. Narxi 9dan deyapti. 9 dan kami bor. Ha, bor. Nechi pul beramiz? Endi buni 10 million u emas, shu 9danga xayri bor, o'tib Xayri bor, o'tib beriladi, Xudo xohlasa. Nomerni aytib yuboring. 94 94 005 005 36 37. 36 37 akalar, aloqa qilib ko'rasizlar, Xudo xohlasa. Qo'chqor sog'liq, naslga qo'chqor hamda Yana bola deysiz, yana bola bor. Yana Endi bola. ular telefon qilishib, bizga shunaqa qo'y kerak desa, hammasini olib chiqmadik bozorga, uyda qo'ylarimiz serob. Serob akalar, Xudo xohlasa aloqa qilib Yana bola ko'rasizlar. deysiz, yana bola, qo'zi deysa, qo'zi. Akalar, Xudo xohlasa Qirg'izistonda sog'liqlari. Nechi pul deyapsizlar? 7,5 dan deyapmiz aka. 7,5 kami bor. Bozor nechi pul qilyapti? Bozor har xil aka, 6,5 usti savdo bo'lyapti. 6,5 ustida. 2 tish 4 tish qo'yiladi. Bitta Qirg'izistonniki? Qirg'izistonniki. Xudo xohlasa akalar. Qisira bular, bo'g'oz emas. Qisir aka. Qo'chqor yurmagan. Yurganmiz, garantiya beramiz bo'g'oz. Garantiya berilmaydi akalar, Xudo xohlasa. Bular qancha? Bular 9 million ekan bu. Afg'onchi? Afg'on ham 9 million. Bolasini ushlashib bitta ko'raylikchi. Ena bola emas u. Ona bola emasmi? Yo'q, adden 9 milliondan. Bolasi ham 9 million, qo'zi ham. million. Bitta ushlachi ashini. Mana akalar, Afg'onda ham o'ta noyob ekan. Haqiqiy Afg'on mana shu. Arashan bilan Afg'on gibrid bo'lib chiqqan. Arashan bilan Afg'ondan chiqqan, ha? Yosh qanaqa buni? 5,5 oylik. 5,5 oylik. Bular ham sizlardan, ha? Bu ham bizdan. Buni 8,5 yoshda. 8,5 ekan bu. Sori. Xudo xohlasa akalar, nomerlar aytib yuboring. 90 754 39 39. Ne gap bu aka? Akalar aloqa ko'rasizlar, Xudo xohlasa. Akalar, Xudo xohlasa mana sizga toza sorilarni toza kashtillari. Lekin aka nechi pul deyapsizlar? Assalomu alaykum. O'zi yaxshimi aka, tuzukmisiz? Nechi pul deyapsiz? 4 million 100 dan deyapman aka. Zot qanaqa aka buni? Zot qirg'izniki. Talas. Talas qo'zlar ekan, xudo xohlasa. Endi Hisorida desak Hisor emas, Arashan desak Arashan emas. Endi biz zotini ham anig'ini bilmaymiz, lekin bozor nechi pul qilyapti aka bularni? Nechi pul deyapsiz o'zi? 4 million 100 dan. Dedingiz. 4 million 100 dan deyishyapti, lekin bozor nechi pul qildi? To'rttasini 37 dan qildi. To'rttasini 37 dan savdo qilishyapti. Mana akalar, yosh oyligi 5 oylik atrofida ekan, a? 5 oylik atrofida, xudo xohlasa. Narigilar qanchadan? Uchala kattasiga aka 4,5 milliondan. Ha, 4,5. Mana akalar, mana shu uchalasiga 4,5 deyishyapti. Buni bozor qilishdimi? Hali bo'lmadi. Bu kichkinalarchi? Nechi pul savdo bo'ldi? 3 million 400 dan bo'ldi. 3 million 400 dan savdo qilishdi, xudo xohlasa. Aka, nomerlar aytib yuboring. 93lik. 93lik. 191. 191. 90 90. 90 90. Manzil qayerda? Yesin. Yesinda ekan akalar, xudo xohlasa aloqa ochib qo'yasizlar, xudo xohlasa aka. Mana akalar. 2,5 million kami bor a? Bozor qilishdimi? Nechi pul qilishyapti? 1 million 800 dan savdo qilishyapti ekan, xudo xohlasa akalar. Qo'chqor sovliq aralash a? Xudo xohlasa akalar, mana zo'rlardan, shu ko'chatlaridan, toza baxmallardan so'ragan obunachilarimizga akalar tavsiya qilamiz. 1 million 800 dan qo'y chiqibdi akalar, xudo xohlasa. Bozordan eng arzon qo'y desak ham bo'laveradi. Yo'qmi? Shart emas ekan. Ha, 88 da. 520. 520. 16 17, mana shunaqa har xilda qo'zlar kerak bo'lsa telefon qilishaveradi. Qo'zlardan bor. Bor, bo'ladi. Aloqa ochib qo'yasizlar, xudo xohlasa. Yana qo'zlarni ko'chatlari akalar, xudo xohlasa. Aka, nechi pul deyapsizlar? Nechi pul deyapsiz og'a? 27 dan kami bor. Bozor qilishdimi? Bozor qilishdimi? Endi kelishdi, xudo xohlasa. Sariq. Qo'chqor sovliq aralash a? Toza ko'chat ekan. Nomerlar aytib yuboring aka. Nomer 95lik. 95 lik. 009. 75 50. 75 50. Manzil qayerda? Manzil Toshbuloq. Toshbuloqda akalar, aloqa ochib qo'yasizlar, xudo xohlasa akalar. Surti ham zo'r ekanda akalar. Sog'liq so'ragan obunachilarimizga akalar, mana ko'pchilik mendan sog'liq so'rashyapti. Sog'liq bozorida ham video qiling degan akalarimiz uchun mana akalar, sariqlaridan, kashtanlaridan bor ekan. Nechi pul deyapsizlar aka? 7 milliondan kami bor deyapti. 7 million kami bor. Ha. Yarichkalaridan, xudo xohlasa. Bu qisira aka? Qisir, qo'chqor qo'shib olishadi. Qo'chqor qo'shib olishadi, xudo xohlasa. Yoshi qanaqa bo'ladi? Qo'zi eshak. Qo'zi tishak. Hali tug'magan ekan hali. Yo'q, endi xudo xohlasa qo'chqor qo'shsa, qochsa birinchi bolasi tug'iladi. Xudo xohlasa. Mollari qancha? Ular ham 7 milliondan kami bor. 7 Buni million. Bittasi bo'g'oz, bunisi bolada ajragan. Bunisi qisir ekan a? Ha, bunisi qisir. Ha, bunisi bo'g'oz ekan akalar, xudo xohlasa. Ular 4 tish, 6 tish qo'ylar. 4 tish, 6 tish. Bozor nechi pul qildimi yarich keladi? 6 million 300 mingdan. 6 million 6 million 300 mingdan, 6 million 300 mingdan savdo qilishdi. Ha, hammasini bir yerga. Hammasi оптом ga. Donalabgachi? Donalabga 6,5, 64 so'rashyapti. 64, 6,5 so'rashyapti ekan akalar, xudo xohlasa. Qayerdiki bular? Qirg'iz. Qirg'izistondan tushgan, xudo xohlasa. Talasdan kelgan a? Nomerlar aytib yuboring. 93 876 32 00. 32 00. Manzil qayerda? Manzil To'raqo'rg'on saroyda. To'raqo'rg'on saroyda akalar. Aloqa ochib ko'rasizlar, xudo xohlasa. Yana bor tagonda. Ha, bir 50 60 ta bor. Ey gap akalar, aloqa ochib ko'rasizlar, xudo xohlasa. Mana akalar, xudo xohlasa, sizlar so'ragandek, Hisor hamda Arashan sovliqlar yaxshilardan bor ekan, xudo xohlasa. Nechi pul deyapsizlar aka? Kattalarini aka 8 milliondan deyapmiz. Ha, mana shudan bag'ni, Ha, o kattalar. Bag'ni 6 milliondan deyapmiz aka. 6 milliondan deyapsizlar. Bozor nechi pul qildi? Uchovini 15 million qilyapti. Ha, uchalasiga. Uchalasi. 5 milliondan. 5 milliondan. Bu kattalargachi? O birinchilar kattani 7,5 qilyapti aka. 7,5 qilishyapti mana akalar, xudo xohlasa. Madoqlarga kelishdi beramiz hozir. Qisira? Garantiya yo'q aka. Ha, ichida qo'chqor yurgan. Qo'chqor yurgan. Lekin bo'g'ozni garantiya bermagan. Ha, gumonda bo'lgan sog'liqlar akalar, xudo xohlasa. Ichida qo'chqor yurgan ekan akalar mana. Bularchi? Yo'q, bular qisir. Qisiri hammasi? Bular qo'chqor qo'shib olishadi. Qo'chqor qo'shib Qo'chqor olishadi. qo'shgan tayyor. Yosh qanaqa bo'ladi kattalar aka? Kattalarga aka 6 tishdan eshakkacha. Boshqa ikkitasi eshak. Arashan ham eshak. Bularchi? Qo'zi Bular ekan. hammasi qo'zi. Xohlasa qo'zi nomerlar aytib yuboring. 97lik. 97lar. 966 966 58 Aha. 08. 58 08. Aloqa ochib ko'rasizlar. Manzil qayerda? To'raqo'rg'on Qatag'onso'roy. Saroyda. Saroyda. Xohlasa aloqa ochib qolasizlar akalar. Akalar, xudo xohlasa kashdan. Hisor ha bular ha? Hisor, qo'zi to'g'li sovliqlar. To'g'li sovliqlar akalar, xudo xohlasa. Necha pul deyapsiz? Baydan bag'i 3 milliondan. Ha. Xayri bor. Oltitasi. Oltitasi. Bu beshtasi-chi? Bu beshtasini 47 dan vodiy bo'ylab dostavka qilib beraman. Ha. 4700 dan 4 million 700 ming so'm. Dostavkasi ham ichida. Dostavkasi ham ichida. Bularni 3 millionga o'tib beraman. Xayri bor. Xayri bor. Dostavkasi ichida. Xudo xohlasa akalar aloqa ochib qolasizlar. 28 dan beraman. Bozor necha pul Oltitasini. qilyapti bular? Bozor buni o'zini 32 qilyapti. Aha. Mana bularda 26,5 dan qilyapti. Beshtasiga. Beshtasiga. Bu kattalarchi? Kattalarini mana uchtasini 4,5 dan so'radi. Hammani 42,5 dan so'radi. 42 dan so'radi, xudo xohlasa. Manzil qayerda? Saroy, To'raqo'rg'on Saroy qishlog'i. Nomer aytib yuboring. 94 94 lar. 150 150 13 34. 13 34 akalar aloqa ochib ko'rasiz. Xudo xohlasa eng qizig'i akalar, uyda ham sotiladi, ayniqsa bozorda ham sotiladi. Dastlabki xizmatlari ham mavjud bo'lgan akalar, xudo xohlasa sovliqda ham zo'rlardan bor ekan. Bundan kattalari ham bor, ha? Bor, bundan kattalari Qo'chqor ham ham bor. Yo'q, qo'chqor yo'q, sovliq bizda Faqat faqat. sovliqda akalar. Sovliq. Xohlasa aloqa ochib ko'rasizlar.